Muhabbat bahorday beg'ubor tuyg'u. Gohida quvonch, gohi esa qayg'u. Kim uchun muhabbat ushalmas armon? Kim uchun bir umr qalbiga darmon? Assalomu alaykum, mana shu ajoyib fayzli koshonaga o'zlarining fayzli qadamlarini bosib kelib, mana shunaqanga yaxshi insonlar to'yda fayz to'kib o'tirgan qadrli buvijonlar, aziz onaxonlar, assalomu alaykum hurmatli otaxonlar, aka-ukalar, opa-singillar, kuyovimizning do'stlari yu kelinimizning dugonajonlari va nihoyat hammamiz uchun hurmatda e'zozda to'yxonani to'rida joylarni eng zo'rida o'tirgan quda tarafdan kelgan aziz mehmonlarimizga ham yuzlanib yana bir bora assalomu alaykum, xush kelibsiz, qadamingizga hasanot deyishga ijozat bergaysiz. Mana azizlarim, bugun xudo xolisa Allohning inoyati ila to'y. Bugungi xursandchilik kunda mehmonlarimizni kuta turib, aziz otajonu onajonlarimiz, barokatli shukrona dasturxon atrofiga sizdek aziz mehmonlarni jamul-jam qilib, u ham bo'lsa kechamiz sababkorlari kuyov to'ramiz Shahzodjon, kelinimiz Gulnoza xonlarning shar'iy nikohlarini elga e'lon qilgan kunlari. Mana shunday xursandchilik kunda bu aziz otajonimiz, onajonimiz barcha mehmonlarni kuta turib, qo'llari ko'kslarida mehr ko'zlari bilan farzandlariga qarab Allohdan birgina niyatni qilib turishibdi. U ham bo'lsa farzandlarim baxtli, saodatli bo'lib, kelasi yil xudo xolisi o'g'ilmidi, qizmidi Allohni bergani shirindan shakar farzandlarning ota hamda onalari bo'lib yurisin deb Parvardigordan so'rab turibdilar. Biz ham bevosita beruniy atalmish tantanalar uyiga yig'ilgan barcha aziz mehmonlarimizga yuzlanib, mabodo yuragingizda mening ham o'g'lim mana shunday alfqomat chiroyli kuyov, mening ham qizim mana shunday shiringina kelin bo'lsin degan niyatinglar bo'lsa, ana endi shu yoshlarimizni baxti uchun hamda bugungi fayzli oqshomimizni qulog'ini ochib olish uchun rosta kasbiga guldiroz qarsaklaringizni samimiy qilib chalib qo'yishingizni iltimos qilib qolardik. Mana xudo xohlasa chalingan qarsaklardan ko'rinib turibdiki, bugungi kechamiz juda ham chiroyli va fayzli bo'lib o'tadi. Azizlar, bilasizki, o'zbegim xonadonida shunaqa chiroyli kunlar, chiroyli to'ylar bo'lar ekan, mehmonlarning xizmatida albatta san'atkorlar bo'lishadi. Ruxsatingiz bilan bugungi kechada mezbonlik qiladigan san'atkorlari birin-ketin sizlarga tanishtirib o'tsak. Bugun davramiz markazdan uzoqlashmagan holda sizdek qadrli mehmonlarni zeriktirib qo'ymaslikka va'da beruvchi boshlovchilaringiz dizayn guruhining yigitlari Dilshodbek Musabekov hamda Sa'dulla Fathullayev janoblari bo'lishadi. Ruxsatingiz bilan kechamizni mezbon san'atkorlarini ham tanishtirib o'tib, ham mana shu fayzli sahnamiz to'riga taklif qilib qolsak. Hurmatli xonimlar va janoblar, kutib olasiz professional sozanda yu xonanda qizimizdan tashkil topgan Aliyor vokal cholg'u ansambli kechamiz mezbon san'atkorlar hisoblanadi. Ushbu san'atkorlarimizning ilk aytadigan qo'shiqlari albatta kuyov to'ramiz hamda kelin poshalarimizga baxshli deb aytiladi. Shu sababli kelinglar, guldiroz qarsaklar bilan kutib olamiz, marhamat. Mana xudo xolisa bugungi kechamizda mezbonlik qilayotgan san'atkorlarimizni o'tirib, mazza qilib eshitadigan qo'shiqlari ham tugadi sadilla. Ha, to'g'ri aytas. Endi bu yog'iga to'yimizni jiddiy, seriozni, ofitsialni qismlari o'tib ketdi. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, bu yog'iga to'y boshlandi. Biz ham Dilshod degan bilan televideniyada ishlaydigan diktorlarga o'xshab suxandonlik qilib, sizlarni zeriktirib qo'yish niyatimiz yo'q. Endi bitta narsani aytib qo'yinglar. Endi bu yerda Shahzod ham bizga begina emas. Shahzodda akasining hurmatlari bor, bu yerda otalarining hurmatlari bor. O'shaning uchun biz to'ydan oldin bu kuyov to'ra bilan bir majlis o'tkazdik. Maslahat osh qilganimizda biz Shahzod kibdi savol berdik. Shahzod ukam, to'y qanaqa bo'lsin degan savolimizga Toshkentda hech kimni to'yga o'xshamagan to'y bo'lishi kerak akalar degan javobni berdilar. Keyin biz uyga borib, Sa'dullar bilan o'tirib, bugungi to'yga o'ziga yarasha qonun qoidalarini, o'ziga yarasha man qilingan narsalarni o'rnatib oldik. Shunaqa ekan, o'tirgan mehmonlarimizdan iltimos qilardik, 2 daqiqa, ko'p emas, 2 daqiqa qoshiq vilkalarni joyiga qo'yib, e'tiborlarni bizga qaratib turishsa, bugungi kechadagi man qilingan narsalarni birin-ketin yetkazib qo'ymoqchimiz. Demak, qonun qoidalarimiz boshladi, hurmatli onajonlar, opajonlar, singillar, yor do'st birodarlar. Bugun to'y u tantana. Shundoq ekan, Shahzonjon do'stimni to'ylarida bugun qarsak chalmaslik qat'iyan man qilinadi. Rahmat. Sal sekinroq bo'lsa ham tushunganingizga rahmat. Endi ikkinchi man qilingan narsamiz ko'proq ayollarimizga tegishli, hurmatli ayollar, sizlarning hurmatingiz cheksiz, lekin men bir narsani aytib qo'yishim kerak. Bugun xursandchilik kecha, undan tashqari mana professional foto hamda video operatorlar bugun sizlarning xizmatingizda. Shundoq ekan, kechamizni boshdan oxirigacha ikkinchi man qilingan narsamiz xomrayib o'tirish qat'iyan man qilinadi. Kimda kim eri bilan urushib kelgan bo'lsa ham, zo'rg'a bo'lsa ham kulib o'tirsin.
Endi xafa bo'lmanglar, biz har tomonlama plus minus tomonlarini qarab turib aytamiz de sizlarga. Endi eng asosiy man qilingan narsani aytamiz. Diqqat e'tiboringizni yaxshilab jamlab turasizlar. Hozir mana Sadilla aytgandek, bugun xursandchilik kun. Xonadon egalari juda ham orzu-havasli insonlar. To'ylar solusini qarang, sinamani turibdi. Shunday ekan, bitta narsa kelishib olaylik. Bugun to'y boshidan oxirigacha haddan tashqari ko'p ovqat yeyishni man qilinadi. Yo'q, hayron bo'lmanglar. O'zidan o'zi aytganlari yo'q. Chunki mana buni sababi bor. Chunki haddan tashqari ko'p ovqat yegan odam, mana bu sho'x-sho'x qo'shovlar bo'lganda, raqsga chiqish o'rniga boshqaqa chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun ham haligi nima deydi? O'zingizlarni qarsagingizlar, olqishingizlar qolaversa, raqsingizlar bilan kechamizni fayziga fayz qo'shasizlar degan umiddamiz. Yo, undan tashqari sadli yana bitta narsa borki, mana hozir to'yliga keladigan bo'lsangiz, birinchi beriladigan birinchi savol. Savol talab bo'ladi. Talab. Tabrik so'zini kam qilamiz, o'yin pulga ko'p bo'lsin. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Bu yerda san'atkorlar peshona terini to'kib, bu yerda xizmat qilursa, hech kim chiqib o'ynamasa, qanaqa payz bo'ladi? Ana, bu bo'lmaydi. Bu va agar o'tirmasdan ovqatlanib o'tirsanglar, anu muzikalni restoranga kirganga o'xshab qolasizlar. Ha, shunday bo'ladi. Raqs usama, bu kechani o'zi bu to'y mana mehmonlar uchun qilinadi o'zbeklarda. To'g'ri. U ikkita yosh kecha nikohdan o'tib uyga kirib ketursa bo'lardi. Sizlarni mehmonlarni o'ylab mana shunaqa dasturxonlar yozib shunaqa to'y qilinadi. To'ppa to'g'ri. Endi sadlar menga qarang. Fursatdan foydalanib kelin-kuyovlarni tabriklashimiz kerak. Hop, tabriklash kerak. Kimdan boshlaysiz tabrikka? Noto'g'ri savol dirshat aka, men kimdan boshlaysizman? Men o'zi bugun to'yxonaga bitta odamni tabriklayman deb kelganman. Yo'q. Ha? Kyotora? Men voy Shahzodbek, meni hech qanaqa shubham yo'q. Mana tashrif buyurgan mehmonlar hammasi 2 yosh baxtli bo'lsin degan niyatda kelishgan. Lekin men shaxsan o'zimning nomimdan Dizayn guruhi nomidan bitta o'zingizni tabriklayman, Kyotora. Chunki bugun sizni uylanmagan do'stlaringiz sizga xovos qiladigan kecha. Chunki siz uylanmasiz, Kyotora. Maladis. Oxiri bo'lmabdi-da baribir. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham shu baxtli onlaringiz bilan tabriklayman. Baxtli bo'ling. Albatta. Battar bo'ling. Nima deganingiz u? Jadiga ana kuni ham aytdim, battar bo'ling degani, yana ham battar baxtli bo'lishsin degani. Ha, bu tushunmay qolaman mana shu gapni. Shahzod, men ham qo'shilaman sadlarning gapiga. Endi tushunmanman endi ukam. Qarang, mana Toshkentda shunda fayzli insonlari sizni hurmatingiz to'yingizda o'tirishdi, onalar. Bularning fayzini qarang, ha? Tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi mana shu fayzli insonlarni oldi ukam, bitta gap aytaman, shu oqibatli og'aynlaringiz oldida. Ish qilib oxiriga qilgan xatoingiz shu bo'lsin. Ha. Uylanish xatomi? Yo'q. Ha, mana oldida hozir oxiriga qan xatoingiz shu bo'lsin deb gapiringiz yo'q. Bitta narsani tushuning siz ham. O'zbekning erkagi hayoti davomida 2 marta xato qilib qo'lga tushar ekan. Qaysi paytlarda? Birinchisi, yoshligida o'zi bilmay qolib xato qilib sunnat ustasini qo'liga tushib qolsa. Ikkinchisi, mana nikoh kuni kelinni qo'liga tushar ekan. Ana. Men Shahzod ukammi? Haqiqiy qo'lga tushganlar bilan tabriklayman. Tabriklaymiz, Kyotora, hayotingizdagi qarshi haqiqiy qo'lga tushganingiz qaysidir ma'noda plus bo'lsa ham, lekin eng katta minus bo'ldi hozir. Nima bo'lgan hazilda, endi hazillashdik. Nima bo'lgan taqdirda ham haqiqatda. Lekin hozir biz gapirdik, kelin poshani xafa qilib qo'ydik-da ichidagi. Voy, nimaga? Hozir o'tiribdilar o'ylab, nimaga endi mani qo'limga tushganlar? Nima endi men kelib olaxurjim bo'ldimmi bularga deyaptilar mana hozir. Voy. Gulnozaxon, siz unaqa deb o'ylamang, voy. Siz peshanasi yarqiragan, baxti ochilgan qiz ekansiz. Yoningizda o'tirgan mana mana shikalat ukam, haqiqiy ko'cha ko'rgan, mard bitta so'zli yigit. To'ppa-to'g'ri, to'g'ri qarsak chalvasizlar yigitlar. To'ppa-to'g'ri. Mard yigit, men qo'shilaman. Ha. Chunki hozirgi zamonda shuncha qiz bilan yurib boshqasiga uylanib ketish mardni ishi. Mana ukam mard. Mard yo'q ko'rdim. Ko'cha ko'rgan bola. Ko'cha ko'rganlar shunday ko'rinib turibdi. Kyotora, men yana guvohlarni oldida aytaman. Shunda mana shu to'yxonaga kirib keldinglar. Dilshat aka, men ham shundoq qaradik, didingizga qoyil qoldik. Shahzod fukuska gap yo'q lekin. Gap bo'lishi mumkin emas, chiroyligini tanlabsiz. Shikkalatini tanlabsiz. Zo'rini tanlagansiz. Kastim shimmi? Haqiqiy Kyotora. Yarashtirdi. Stolga kirib ketmang. Endi men qarang, men qarang. Yerdagi o'tiring. Gapiraveramizmi endi biz? Yo'q, gapirursiz. Hozir raqs usama boshlansin dedingiz. Endi bu raqs usamoga bir tabriklar bilan kirib boraylik.
Xo'p, boshni bitta bo'lsa ham tabrik qiling. Qanaqa tabrik? Mana endi bu mana shu to'yxonada mana shu kelin-kuyovlarni vakillari bo'ladi. Ha, ertalabdan mana kelinimizning yangalari salonlarga borib, she'rlarni yodlab, bir narsalar qilib tayyorgarchilik. Bu yoqda kuyov jo'ra, kostyum shim tiktirgan, shahzodni tushirgan, xullas narsalar bo'yapti. Mana ikkita insonni chaqirish kerak. Ha, bo'ldi, bo'ldi, men tushundim, sizni tushundim. Kuyov jo'ra, agar bizani tushungan bo'lsangiz, sekin hali kelin yangamizni davramiz to'riga taklif qilasiz. Menimcha o'tirgan mehmonlarimiz birinchi qonun qoidani bitta eslab olishadi sizlar uchun. Nima edi? Birinchi ha, u ana eslab borlar bor. Voy, maladis. Esida borlar bor ekan, qolganlar mayli. Hurmatli kuyov jo'ramizdan iltimos qilamiz. Yangi millonni davraga taklif. Yangi millo agar eshitgan bo'lsangiz, mana kelyaptilar, kelyaptilar. Hajdi qadamlaringizni bosib, davramizdan to'riga kelasiz. Kechamizani sababkorlari kelin-kuyovlarimizdan chiroyli qilib tabriklab berasizlar. Ter raqsga tushgan barchamiz mehmonlarimizga, undan tashqari mezbon san'atkorlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Sizlar munaqa ketish bo'ladigan bo'lsa, bir 5 yildan keyin Toshkentda o'zbek qolmasa kerak, hamma chechen bo'lib ketsa kerak. Yo'q, yo'q, polni faqat mana turetskiy lizginka, kavkazskiy lizginka zarbejni qo'ya o'zimizni o'zbekcha qo'shib shunaqa bo'lib ketdi, hozir qolishmaydi. Albatta, endi bu yerda o'tirgan yosh ulug' insonlarimizni o'ylagan holda ozgina sal quloqlarga dam berib, uni ustiga dasturxonning ustidagi nozik ne'matlardan tanovul qolasini degan umiddamiz. Ozgina bir pauza qilishga jazm qildik, to'g'rimi Sadillar? Albatta, albatta. Pauza, musikalni pauza emas. Nima? Gapli pauza de, to'g'rimi shunaqa bo'ladi? Literaturni pauza. Literaturni. Dirshadagi. Albatta, boya aytganimizdek, bu yerga tashrif buyurganlar hammasi o'sha yoshlarimizga baxt saodat tilab, yaxshi niyatlarda kelishgan. Biz o'zimiz ham chiroyli niyatlarni bildirdik, albatta, hazil orqali. To'g'ri. Keling, bo'lmasam siz bilan men har holda oila qurgan insonmiz. Shuning uchun oila qurgan inson sifatida yoshlarimizga bir qanaqadir maslahatlami, bir yo'l yo'roqmi berib qo'y, nima deysiz shunga? Bo'ldi. Undan oldin men to'yxonada bitta savob ish qilmoqchiman. Mayli. Savob ish qilmoqchisiz? Ha, bo'l. Kenayjon. Kenayjon, mana shu ko'k ko'ynaklik keney. Keney yollardagi. Boyligingiz yotibdi yerda. 5 mintaki. Voy degan ovoz chiqmasdan oldin kashelovni qo'lingizga olaling. Rahmat. Ozg'ingina bo'lsa ham ichida dollar bor deb hisoblaymiz, mayli. Xo'p, maslahatmi? Maslahat, yoshlarimizga emas, kimga maslahat berasiz? Men to'g'risini aytsam, Shahzodjon ukamga. Sizga oldiroqni kalonkaga ham tabriklamoqchiman, Shahzod ham sizga bir maslahat bermoqchiman, ukam. Ana. Siz bugundan boshlab Xudo xolisa oila deb atalgan bir firmaning rahbari bo'ldingiz. Vo, ana. Mana mana shu lavozim bilan tabriklayman sizni birinchidan. Endi ertadan boshlab bu firmaga sodiq bo'ling. Mana shu firmaga mehr qo'ying. Mash firmani yaxshi ko'ring. Ertadan boshlab boshqa firmalar bilan shartnomani yig'ishtiring. Xo'pmi ukam? Firmam gullasin desangiz, firmada odam ko'paytiring. Ana. Gullaydi o'shanda. Zo'r bo'ladi. Zo'r maslahat berdingiz deng, to'g'rimi? Siz kimga maslahat berasiz? Voy, men kelin poshga maslahat beraman. Xo'p, bering. Bu maslahatdan oldin men onalarimiz bir chiroyli niyatini eslamoqchi edim. Men endi yoshligimda ko'p eshitdim. Hozir kam bo'lib ketdi shu niyat etish. Yo'q, hozir ham. Ilohim, ana meni buvimgilar oyimgila, katta xolam, ammamgila shunaqa niyat qilinglar. Oyim kelinimizni etagi bolaga to'lib yursin, farzandga to'lib yursin deb niyat qilishardi. Xo'p. Ushbu niyatni men eslatib qo'ymoqchiman, qo'shilmoqchiman. Zo'r niyat edi Dilshod aka. Haqiqatda, chunki farzand ne'mati Allohimning eng buyuk ne'mati ekan-da. Men shu niyatga qo'shilmoqchiman. Yoshlarimiz qo'shi-qo'shi farzandlarning ota-onasi bo'lishsin. Amin. Endi maslahatga kelsak, kelin poshsha, kelasi yil Xudoim, Allohim Xudo xolasa bir chiroyli bir farzandni ato etsa, mana shu farzand tarbiyasini faqat yaxshilab eshitib olasiz. To'la to'kis bu jonisiga topshirasiz. Ana. Bitta gap esingizdan chiqmasin, hech qachon bolani buvisidan qizg'anmaysiz. Ana. Nega? Nima deganingiz? Nega qizg'ani bo'lmaydi? Xalqimizda naql bor. Danagidan nima deydi onajonlar? Danagidan mag'zish, ana, hamma biladi. Hop, nimaga qizg'ani bo'lmaydi? Dirshadagi men qizg'ani bo'lmasligini isbotlab beraman kerak. O'sha isbotlang, keyin gapiring. Nima qilish mana shunaqa qilarlar de mana. Mani ham 5 yashar qizim bor. Bor. Onam mendan ko'ra qizimni ko'proq yaxshi ko'radi-da. Ay, navara de, yaxshi ko'radi, to'g'ri. Mana yaqinda o'ynatib o'tiruvdilar. Ha. Mana shu shunaqa kech tushib qoluvdi. Keliningizga nimadir tegdi o'sha payt, o'zidan o'zi kirdi-da. Qo'linimdan mana bu yoqqa qo'ydi. Bir yoq qosh sal teparoq ko'tardi. Sizlarda shunaqa odat bormi? Sal nervniroq bo'lgan paytda qosh tepaga ko'tariladi. "Yer qizim, uxlaymiz", dedi. Voy. "Voy, tinchlikmi kelin? Yaxshi ko'rgan nabira o'ynatib o'tirma, men bilan uxlayversin", dedilar onam. To'g'ri aytibdilar. "Yo'q, 9 oy
qo'lini ko'tarib, tuqqanman. Men bilan uxlaydi, dedi, olib chiqib ketdi. O'z qayda borish kerak buni xotinni, xola. Onamga yomon ta'sir qildi. Menga ham ta'sir qilyapti-da, hozir bu gap. Yarim kechasi biz yotgan xonani eshigini taraq qilib fikrladi onam. Taronningdan o'g'lim, yur men bilan uxlaysan dedilar. Voy tichlimi oyjon dedi. Iye, biz ham 9 xonnimizni ko'tarib yurganmiz. Sizga uylanguncha katta qilib qo'yganmiz dedilar. Oldimga tushdi dedilar, siraz duxni berdim sizga. Kalishlikni xotinga berasiz duxxonaga. Ha, uzr, gapiraverik men. Keyin yaxshi ko'rgan yostig'imni olib chiqib ketdim onam bilan uxlar ekanman. Keyin 3 oy yotdingiz moyiz yonida? Ha, 3 oy deydi. Siz oylab yotasiz oyiz yonida. Biz yoshmiz, Xudoga shukr. 2 soatdan vaqt o'tgani yo'q, kelin shu o'zgarib qolib, bolani ko'tarib olib chiqib onamga qarab tirjib, oyjon, keling bolaga bola alisha qolamiz deydi. Shuning uchun qizg'ana bo'lmasak-a, nedirsizga? To'g'ri, to'g'ri. Endi men bu yerda o'tirgan kuyovimizni oqibatli do'stlariga bir maslahat bermoqchiman. Mana bu yosh ulug' onalarimiz o'tirishdi. Onajon, hech kim bir qasam ichmasin ekan-a? Yo, yo, yomon narsa. Yolg'onchilar qasam ichar ekan, to'g'rimi? O'z mashi yaqinda isbot bo'ldi, ona. Mana bitta qo'shdim bor edi. Nuqul qasam ichardi. Navursin deb qasam ichardi. Shu ham gapmi? Noto'g'ri-da, yo'ki, no. Voy, aldamagin, aldasam navursin, navursin dedi. O'tgan kuni duka qilib mashina surib ketdi, ona. Navursin deganga duka qilib mashina surib ketdi. Niyat to'g'ri qilish kerak. Gap bo'lishi kerak. Niyatda qoil qolish kerak sizga. O'sha uchun. Uni ustiga mana bu yerda o'tirgan ayollarimizni ko'rib men bitta narsaga xursand bo'lmoqman. Nimaga xursand? Dunyoda birinchi o'rinda turgan o'zbek ayollari o'tiribdi-da, o'sha uchun xursandman deb. Yo'q, gap yo'q, bilaman. Shundoq ham o'zi o'zbek ayoli rostdan ham dunyoda birinchi o'rinda turishadi. Men undan ham oldin ichidagi bugungi tashrif buyurgan mehmonlar, ayniqsa mana Kyoto-ra mana to'yxonani chiroyligini tanlabsiz. Suyukli yorni tanlagansiz, kastim shimni bo'y etdik, yaxshisini tanlagansiz deb. Mana mehmonlarni zo'rlarini aytgansiz. Qarang, didiz zo'rda, didiz zo'r. Mana boshlovchilarni ham chotkisini aytgansiz-da, tushunyapsizmi? Rahmat. Didiz vabshi gap bo'lishi mumkin emas. Men sizga yana bitta narsani aytaman, siz do'st tanlashda ham adashmagan ekansiz. Yo'tora. Haqiqatda. Haqiqiy madaniyatli erkak do'stlaringiz ko'p ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana, ko'rdingizmi? Gap yo'q bolalar. Qaranglar, madaniyat bilan, bizani hurmat qilib, e'tibor bilan qaranglar, o'tiribsizlar eshitib. Kechibdi to'yga bordi u. Kuyovni oyinlari shunaqa madaniyatsiz ekan, gapirishga qo'ymasdan qistiraveradi, qistiraveradi. Mana bo'lar ekan. Mana gap bo'lishi mumkin emas. Baraka topinglar. Madaniyat. Umringiz uzoq bo'lsin. Gap yo'q, yo'tora, maladets. Gap yana bitta qarsak, o'zingizga o'zingizlar, bizga emas. Bizga emas, o'zingizga o'zingizlar. Voy, to'g'ri qildim. Men hech kim qarsak ichmayotgan. O'ziga o'zi hech kim qarsak ichalgisi kelmaydi. Albatta biz hazillashamiz. Bor yo'g'i bizani niyatimiz sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish. Albatta. Azgina bo'lsa ham shu to'yda zerikib qolmanglar degan niyatda bir azgina hazil qildik. Jedagi endi mana qilaylik, keling. Mana hozir boya endi yoshlarimiz rasa o'ynashdi, shu xush ulaga. Endi bu yerdan yosh ulug' ayollarimiz, onaxonlarimiz bor. Ha, to'yimizda aytmoqchisizki, bir haliga milliy blokimizni ham bir ochaylik. Milliy blok qilaylik-da, onaxonlarimiz xohlashgan o'zligi o'sha tanovormidi, boshqamidi, janon bo'lamanmidi, qaysi qo'shuv bo'lsa, shunaqa qo'shuvlarga raqsga tushsin. Men sizga boya aytdim, boya mehmonlarga ham aytdim. Bugungi mashta xizmat qilayotgan san'atkorlarimiz bilmayman degan gapni bilmaydi, onajon. So'ragan, ko'yninglarga yoqqan qo'shuvni aytinglar, ijro qilib berishadi. Bularning niyati faqat sizlarning ko'yninglarni olish. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri, marhamat. Davramizni to'g'riga barcha yoshi ulug' onajonlarimizni taklif qilamiz. Sizlar uchun silab ob o'zimizning milliy qo'shiqlari bizga yangraydi. Marhamat. Kechamiz shunaqangi yuqori kayfiyatda davom etadi. Kechamizni boshidan beri kuzatib o'tiribman, Dilshod aka. Labbay. Hamma xursand, hammaning kayfiyati yaxshi, lekin bilasizmi, bugun hammadan ham xursandroq, hattoki kuyovtoramiz hamda kelin poshalarimizdan ham baxtliroq 2 nafar inson bor. Albatta, albatta, bu insonlarni kim deb aytadigan bo'lsak, bu albatta mana shu taxtiravonni egallab o'tirgan kechamiz sababkorlari, kelin kuyovlarimizni dunyoga keltirib, o'stirib, tarbiya bergan volidai muhtarama onajonlarimiz bo'lishadi. O'tirgan mehmonlarimizdan iltimos qilgan bo'lardik, bitta chiroyli guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida kelin hamda kuyovlarimizning volidai muhtaramalarini taklif qilib qolsak. Marhamat. Onajonlarimiz, xudo xolasa tashrif buyurib, kechamiz sababchilarini o'zlarining dilozxonlari bilan qutlab qo'yishadi. Darhaqiqat bugun biz
onalarimiz haqida juda ham chiroyli gaplarni, misralar, she'rlar, hikoyalarni aytishimiz mumkin, lekin bugun onajonlarimizning farzandlariga yo'llaydigan tabriklariga, dil izhorlariga hech narsa yetmaydi baribir. Tongacha ertaklar aytgan, betob bo'lsak ko'z yoshin yutgan, kelmay qolsak betoqat kutgan, sadoqatli isxonalar. Avvalo sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Kechamizni Fayzga shunaqa chiroyli Fayz qo'shib turib, sizlar gap yo'q. Kechamiz davom etadi. Endi men bitta narsani e'lon qilib qo'ymoqchiman. Hurmatli xonimlar va janoblar, barcha mehmonlar, bitta narsaga kelishib olamiz. Hozir ketib qolish yo'q. Gap shundaki, mana shu to'yxonaga kelin-kuyovlarimiz tabriklash uchun bir ajoyib san'atkorimiz tashrif buyurish kutilmoqda. Men bu narsaga nima deydi, javob beraman, bu san'atkorimiz yaxshi san'atkorligiga. Shuning uchun ketib qolish yo'q. Bu surpriz bo'ladi. Hozir kimligini aytib o'tirmayman. O'zi kelganlarida bilib olasizlar. Shuning uchun iltimos qilardim. Xonadon egalari iltimos qilishyapti. Iltimos, ketib qolishmasin deyishyapti. Hozir bilmayman. Hamma shoshib qolgan. Nimagadir 9 bo'lmasa uyga borib yotib uxlab olgisi keladi. Iltimos, mana shu yerda kutib o'tiringlar. Mabodo shirinliklar bor, ovqat tugab qolgan bo'lsa, noz-ne'matlar tiqilyapti. Bemalol tanovul qilib, o'yin kulgi qilib turasizlar. Ana endi bugungi kechamiz surprizlarga juda ham boy. Shundaki gap shundaki, hozir Taxi Uz Media ajoyib mana shu professional nima deydi, video montaj ustalari tomonidan bugungi bo'layotgan voqeani juda ham tezlikda montaj qilib, musiqalarga joylab, ajoyib bir video klip yaratishgan. Shu sababli hammalarni, diqqat markazingizni mana shu ortimda turgan monitorga qaratishingizni iltimos qilaman. Demak, sizlar uchun Taxi Media, Taxi Uz Media studiyasi tomonidan hamda kelin-kuyovlarimiz tomonidan ajoyib surpriz. Marhamat. Svetlani o'chirib berasizlar, ekranlarni yoqasizlar.